Ijtimoiy tarmoqlardan bir mijozimiz yozib: "Mahmudjon, 5 yillik aliment pulini to'lashga sharoitim yetarli emas, manga nisbatan taqiq qo'yilgan, cheklovni boshqacha yo'l bilan olish mumkinmi?" deb savol berib turibdi. Albatta mumkin. Yozilmagan qonunlar bor, ya'ni mediatsiya kelishuvi bor, tomonlar o'rtasida bitim tuzish bor. Bundan tashqari ish hujjatlarini o'rganib chiqib, ijro harakatini vaqtincha to'xtatib turish mumkinligi bor. Ushbu sizga nisbatan chiqarilgan qaror ustidan shikoyat qilish mumkinligi ham bor. Sizga nisbatan aliment cheklovi qo'yilgan bo'lsa, siz hujjatlaringizni olib to'g'ri biza yana keling, biza hujjatlaringizni o'rganib chiqamiz va sizga natijasi haqida to'liq ma'lumot beramiz. Bizdan uzoqlashmang aslo. Ijtimoiy tarmoqlardan bir mijozimiz yozib: "Mahmudjon, 5 yillik aliment pulini to'lashga sharoitim yetarli emas, manga nisbatan taqiq qo'yilgan, cheklovni boshqacha yo'l bilan olish mumkinmi?" deb savol berib turibdi. Albatta mumkin. Yozilmagan qonunlar bor, ya'ni mediatsiya kelishuvi bor, tomonlar o'rtasida bitim tuzish bor. Bundan tashqari ish hujjatlarini o'rganib chiqib, ijro harakatini vaqtincha to'xtatib turish mumkinligi bor. Ushbu sizga nisbatan chiqarilgan qaror ustidan shikoyat qilish mumkinligi ham bor. Sizga nisbatan aliment cheklovi qo'yilgan bo'lsa, siz hujjatlaringizni olib to'g'ri biza yana keling, biza hujjatlaringizni o'rganib chiqamiz va sizga natijasi haqida to'liq ma'lumot beramiz. Bizdan uzoqlashmang aslo.